Akam, bilaman, yep-yangi mashina olgansiz. Markasini qizig'i yo'q. И hozirgi kunda benzinni narxlari oshib ketgan. И ba'zi bir заправка lardan benzin заправка qilsangiz, motoringiz shaqillab, taqillab ketyaptimi? Bizda sizlar uchun zo'r yechim bor. Mashinangizni olib kelsangiz, biz sizlarga propan установка qilib beramiz. Hozir ustakam bu mashinaga qo'yilgan оборудование haqida bitta ma'lumot berib o'tadilar. Ustaka, Xo'p, bunga qo'yilgan запчасть miyalardan bitta silindrda ikkitadan injektor bo'lgani uchun o'zi to'rtta silindr, lekin sakkizta injektor bor. O'shaning uchun Evans Dual Jet bloki, boshqasi yurg'izmaydi. Eng zo'ri mana shu. Hop. Rail итальянский 2 o'mlik форсунка, многоразовый, одноразовый filtr, original Fagomit shlangalar hid chiqarmaydi. Reduktor Nodrik итальянский reduktor qo'yib berildi. Termotrubkalar bilan montaj qilingan. Ustaka, ishimizga qanchalik garantiya? 2 yil garantiya beriladi, 40 ming kilometrgacha. Akam, bemalol olib ko'rasizlar, ishlarni garantiyali va sifatli qilib, чётко qilib bitirib beramiz. Kelaverasizlar.